Enemden bir mantı kazan bar adam bireve bergenmen qaytıp bermedi u gitti yok alıp apamdan hem içeceğim içtim ekemden hem iş kılıp daret ala geldim ben mantı kazan kıdırıp toptum en kızık karanlı. Şu mantı kazanını 250 ming so'm berdilar ama. Hayran kaldım ben bir 400-500 badı da boyladım. Lekin endi bu dükkanni men sizlarga bir ko'rsatmasam bo'lmaydi. Daret optim bozorida. Sen optim bir girib ko'raladik. Sразу aytaman bu videoni oldindan yaqinda toza joyga ko'chgan yoki bo'lmasam sepini narsa yig'ib yurgan qizlarga tashlab qo'yishni unutmanglar. Sababi bu do'konimiz shunday odamlar uchun jannatni o'zginasi ekan. Qaranglar. Xitoy, Turkiya, Germaniya, Fransiya o'zimizni mahsulotlar. Butun dunyodan odi posida bo'ladi bo'lsa, xolan narsalaringizni topsangizlar bo'ladi. Завтрак набор, tarelkasi, kosalar hammasi. Hamma narsasi. Necha so'm dedingiz? 1 million 400 ming. 1 million 400 ming so'm. Mana bir kasalim bor, tushirib ketaman boqamiz. 1 million 300 dan beradilar, biz oramizdan kelsangizlar. Bu xo'sh ranglarini. 34 штук li 1 million 300 dan bo'ladi. 34 tanasi bor, 1 million 200 ekan. 300 da deysiz, 300 dan bor. 100 ming sразу qaytardim. Bular necha so'm? Bular 32 штук li bular. Bular 1 32 million dan oladi. 200 dan bor. 1 million 200 dan 100 ming, 100 ming, 200 ming qaytarib, 1 milliondan qo'yalik. Bo'ldi. Подписчик lar uchun. Bizlar obuna bo'lgan, siz obuna bo'lgan bo'lsa 1 milliondan berasiz. Bo'lmasa 1,5dan berasiz. Bo'ldi. Ya 1 million 200 dan ish qilib ko'rasiz. Men xotinim ko'rmagi bu videoni. Deb berasan deb tutadi bu videoni ko'rsa. Bular 45 штук li 1 million 800 ming so'mdan. 1 million 800 emas, 1 million 700 dan beradilar. Bu do'konimizdan sizlar har xil turdagi салатница larni, чугун qozonlarni, boshqacha qozon набор larini, chaqquchuq saladovlar, har xil termoslar, suv idishlari, chashkalar, соломница lar, pichoq набор lari, кастрюлька lar, choyniklar, qoshiq vilkalar, посуда набор lari, bardoq choyniklar, ishqilib bir gap bilan aytganda bu yerdan hamma narsani topsangizlar bo'ladi. Yana bir eng muhim joyini aytaman, narxlari оптом bahoda qo'yib qo'ydilar, arzon aytib beradilar. Agar ko'proq narsa sotib oladigan mijozlar bo'lsa deydi, yanında обязательно подарка lardan qo'shib beramiz dedilar. Bu yerda akkauntlarni qo'yib qo'yamiz, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Adresini tushuntirib o'tamiz. Darital оптом bozorida Urdudan Darital svetofordan kelaverishda o'ng qo'limizda bo'ladi 243-do'kon. Ullatib chinni deb yozib qo'ydilar. O'rtoqlar, Darital оптом bozori bilan vaqtingizdan, pulingizdan tejanglar. Bizlar obuna bo'lib kuzatishni unutmanglar, hali eng zo'rlari oldinda.